Hali ham shunaqa blok qurib, blok ko'prik qurib, zerikib ketdingizmi? Bu vafshi sekin. Bundan qutulish vaqti keldi. Endi mana bunaqa qo'ying. Yoki mana bunaqa. Videoni oxirigacha ko'ringlar, like bosib, obuna bo'lib qo'yinglar. Bu ikkovi ham tekin mazaq ko'ringlar. Assalomu alaykum Minecraft'lar. Sizlar bilan Atika bugungi videomizda blok ko'prik qurishning test usulini ko'rib chiqamiz. Qani unda tayyor bo'lgan bo'lsa, unda let's go. Birinchi navbatda mana shunaqa menga o'xshab flat wallet yaratib olishingiz kerak bo'ladi. Va birinchi navbatda 5 blok qurasiz. 5 blok bo'lishi kerak. 1, 2, 3, 4 va 5. O'zingizlar esa 6-blokka qo'yasiz. Mana 6-blokka turishingiz kerak. Keyin qo'llarga blokni olib, mana shu oxirgi blokka mo'ljallasizlar, ustiga mo'ljallasizlar, ana shu oxirgidagi blok ustiga. Va blok qo'yadiganda va joystickda bir vaqtda blok qo'yadiganda bosib turasizlar va joystickni oldinga surasiz. Eslab qolinglar, shunday qilishingiz kerak, ikkalasini bir vaqtda. Va mana shunday bo'ladi. Sakrasangiz buni tezligi oshadi. Mana shunday bo'ladi. Anaqa blok qo'yadigandan qo'linglarni qo'yib olingizlar. Mana ko'rsatib beraman. 5 blok, o'zingizlar 6-blokka turib olasizlar. Oxirgi blokka mo'ljallashlar. Blok qo'yishda bosib, joystickni ham birdaniga oldiga surishingiz kerak. Mana shunaqa bo'ladi. Sakrab uni yana ham tezlashtirishingiz mumkin. Bu juda ham oson. O'rganib olsanglar hattoki ko'zinglarni yumib ham qurib ketaverasizlar. Xo'p, keyingisi shunaqa ko'proq blok olinglar. Birinchi navbatda shu flat wallet yaratib, ikki joy qilib, mana shunaqa ko'proq blok qilib, birinchi sinab ko'ringlar. Yana survivallaringizda o'xshamagandan keyin meni unaqa so'kib yurmanglar. Xo'p, demak, ikkinchisiga o'tamiz. Ikkinchisi bundan ham oson. Birinchi navbatda 2 blok qo'yasizlar-da, 3-blokka o'zingizlar 1 blok tepaga ko'tarilasiz va 2 blok bo'lishi kerak. Keyin xo'p, undan so'ng blok qo'yadiganda bosib turasizlar. Prosta bosib tursanglar bo'ldi. Bosib turganlaringizdan keyin joystickni oldinga surasizlar. Va mana shunaqa bo'ladi. Bu ham juda ham qulay. Mana buni qilish juda ham oson. Bu ikkovi usulni qilish juda ham oson. Mana qaytarib ko'rsatib beraman. Blok qo'yishni bosib turasizlar, joystickni oldinga surasizlar. Xuddi men ko'rsatganimdek va sakrab qursangiz yana ham tezligi oshadi. Bu juda ham bedwarslarda, serverlarda va vyjvaniyada ham ancha-muncha kerak bo'ladi. Va buni o'rganib olsanglar, o'zingizlarga yaxshi bo'ladi. Xo'p, bu yana bir narsani aytib qo'yib, bu faqat Minecraft Bedrock Editionsga o'xshaydi, Java'da o'xshamaydi. Xo'p, videoni oxirigacha ko'rganlaringiz uchun rahmat. Videoga like bosib, kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar. Kommentga fikringizni yozib qoldiringlar. Hammaga bay bay.